Nafaqat fakulteti, bizni institutimizni barcha fakultetlari ham, pedagogika fakultetidan tashqari boshqa fakultetlari ham o'zini milliy qadriyatlarini tiklash bilan. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Novdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini va shabboda qurg'ur ilk sahar olib ketdi gulning totini. Qancha sevar eding bag'rim bahorni. O'rik gullarining eding maftuni. Har uyg'ongan kurtak hayot bergani kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Mana, qimmatligim, yana bahor keldi. Seni izlab yurdi, kezdi sarsari. Qishning yoqasidan tutib so'radi seni. U ham yosh debdi, chekindi nari. Seni izlar ekan bo'lib shabbodi. Sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi. Yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini. Yashil qirg'oqlarni qidirib. Yurdim senga she'r bitdim bu kun. Qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtim butun. Olam aro atigan tanho. Ular she'ri uchdi ko'p yiroq. Qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda biroq. Bitilmagan dostondir bari. Faqat ojiz qalamim manim. O'zbekiston vatanim manim. Har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirishsam ham u beor yellar meni aldab ketadi. Mayli deyman va qilmayman g'ash, xayolimni gulga o'rayman. Har bahorda chiqqanda yakkash, baxtim bormi deya so'rayman. Yuzlarimdan silab siypalab, baxting bor deb esadi yellar. Etgan kabi go'yo bir talab, baxting bor deb qushlar chiyinlar. Hamma narsa meni qarshilar. Har bir kurtak menga so'zlar rost. Men yurganda bog'larga to'lar faqat baxtni maqtagan ovoz.